Bugün biz menga axirgi payt ko'p berilayotgan bir savol ustida bosh qotiramiz. Bugungi o'zbek jamiyatining asosiy muammosi nimada va eng katta tahdid nima? Bizi o'zbek jamiyatining ichidagi eng katta tahdid nima? Gapni shundan boshlayman. Har bitta holatda fizikada ma'lum bir jismni bir holatidan boshqa holatga o'tishda o'ta nozik bir chiziq bo'ladi. Kichkina bir o'sha xat chizig'idan o'tgandan keyin bir modda tamomila boshqa bir moddaga aylanadi. Xuddi shunday. Muhabbat va nafrat o'rtasida bir qadam deb. Kuchli muhabbat juda kuchli bir nafratga aylanishi mumkin va aynı zamanda kuchli nafrat kuchli muhabbatga aylanishi mumkin. Xuddi shunday. Dindorlik va mutaassiblik o'rtasida juda nozik, ko'zga ko'rinmas bir chegara mavjud. Nozik. Dindorlik mutaassiblikka aylanib ketish xavfi bugun o'zbek jamiyati uchun eng katta oldinda turgan xavflardan bittasidir. Muhtaram bizni ko'rib turganlar, hargiz eshitganlar, hargiz bu dinga qarshi bir fikr olarak qabul qilinmasligi kerak. Albatta mutaassiblar buni dinga qarshi fikr olarak qabul qilish tabiiy. Ammo biz dinimiz haqida emas. Biz aynan insonni fe'l atvori haqida gapirmoqchimiz. Bugungi o'zbek jamiyatida alhamdulillah Mirziyoyev iqtidorga kelganidan keyin diniy erkinliklar ta'minlana boshlandi. Masjidlar emin erkin qurila boshlandi. Eng asosiysi azon aytila boshlandi. Buni azonni sog'inib yashaganlargina biladi. Buning sog'inchini, buning qadrini aslida. Lekin so'nggi paytda kuzatayotganimiz bizi dindor qatlam orasida mutaassiblarning kelib chiqishi. Ya'ni jamiyatda mutaassib qarashlarning paydo bo'lishi, radikal qarashlarning paydo bo'lishi kuzatilyapti. Radikal qarash deganda faqatgina ekstremistik g'oyaga asoslangan, terroristik g'oyaga asoslangan qarashlarni nazarda tutmaslik kerak. Radikal qarash bu jamiyatda bo'linishiga sabab bo'ladigan, jamiyatni mutaassablashishiga sababchi bo'ladigan holatlarni radikal deb aytishimiz kerak. Bugun kuzatayotganimiz bitta narsa. O'rangan ayollarimiz o'ranmagan ayollarimizga nisbatan nafrat paydo qilyapti. Va biz asosan musulmon qatlam, dindor qatlamimiz ba'zi bir masalalarga, ijtimoiy hayotga oid masalalarga radikal qarash, radikal hukm o'qish odatga aylanayotganini kuzatishimiz mumkin. Bu nimadan kelib chiqadi? Bu nimadan? Eng birinchi asosiy sabablardan bittasi biz yillardirki ta'kidlab kelayotganimiz mafkuraviy bo'shliq. Ya'ni insonlar orasida ertangi kunga oid ijtimoiy hayotga oid ma'lum bir g'oyaning yo'q ekanligi yoki bo'lsa ham bo'sh ekanligi ana o'sha narsa radikal qarashlarning kuchayishiga zamin yaratadi. Radikalizmning eng katta xavfli tomonlaridan bittasi bu fanatizm. Ya'ni dindor bo'ldi, tavba qildi, dindor bo'lmagan odam ibodatga kirdi, yaxshi. Bundan biz quvonamiz. Ammo ibodatga kirgan odam boshqalarga nisbatan jahannamga kiruvchi odamlar, do'zaxiy odamlar deb ularga munosabat bildirishi va ularga nisbatan nafrat paydo bo'lishi qalbida jamiyatni parokanda qiladi. Bo'lib yo'q qilib tashlaydi. Bugun davlatda eng katta e'tibor berishi kerak bo'lgan narsa jamiyatda mafkuraning shakllantirilishi. Umum xalq, umum milliy bir g'oyaning vujudga keltirilishi va mana shu g'oya butun xalqni dinidan, millatidan qat'i nazar birlashtirishi lozim. Bunda jamiyatda barcha qatlamlarining manfaatlari hisobga olingan holda va ana shu manfaatlarning mushtarak bir nuqtasi bu g'oyaning yadrosi bo'lishi kerak. Bunday g'oyalar tarixdan juda ko'p bo'lgan.
Lekin bizi tashvishga solayotgan narsa aynan radikallashuv. Borib-borib har qanday holatda insonning ichidagi nafrat hamisha yovuzlikka xizmat qiladi. Min u nafrat vujudga kelish, nafrat sababi diniy omil bo'lsin yoki boshqa omil bo'lsin, uni farqi yo'q. İnsan içinde nefret payda buldu mu? Elbette bu yavuzlik şeklinde, yavuz söz, yavuz amel şeklinde vücutke keladi ve cemiyetke, devletke zarar beradi. Bugün kliniyetken, umuman mafkura sahası da kliniyetken, maneviyat sahası da kliniyetken işlerde tatbik kılıp görseyiz, katta bir boşluk varligini. Ve bu boşlukta fakat yine içini yemez, üstünü toldurışka hareket kliniyetkenini. Go'yoki imitatsiya, mafkura sohasida ish imitatsiyasi ketayotganini kuzatish mumkin. Afsuski, bu faqatgina bizni falokatga yaqinlashtiradi xolos. Bu uchun bizdan mas'ullar xafa bo'lishmasin. Lekin qilinayotgan ishlarning natijasi jamiyatda ahvolida aks etadi. Bugun agar e'tibor bersangiz, jamiyatda qahramonlarimiz yo'q. Deyarli yo'q. Bugun ilm odami ziyoli odam, fikrlovchi mutafakkirlar bu jamiyatning qahramoni emas. Ular mavjud. Bilasizmi, ba'zi bir masalan, afg'on jamiyatiga o'xshagan jamiyatda ular haddan oshiq kam, deyarli yo'q. Ularni vujudga keltirish ularni necha yillik orzusi. Ya'ni davlatchilik qurmoqchi bo'lgan bir mana. Bizda bor holatimizda ular qahramon emas. Ana shu yerda davlatning aybi ko'rinib qoladi. Ya'ni davlat bugun ziyoliylar qatlamini, olimlar qatlamini yetarlicha qadrlamasligi, ulardan qahramon yaratish mexanizmi mavjud bo'lmaganligi sababli bizda radikallashuv kuchayib ketaveradi. Sog'lom fikr, jamiyat taqdiri to'g'risidagi sog'lom fikr yurituvchilar, ya'ni mutafakkirlar bugun mavjud. Ammo bu mutafakkirlarni ommaviy ravishda davlat qo'llab-quvvatlamayotganligi, rag'batlantirmayotganligi to'g'risida gapiryapmiz. Bu yerda rag'bat deganda bitta narsa, qaysidir mutafakkirga, fikrga, jamiyat anaqasiga katta bir mukofot berish nazarda tutilmayapti. Bu ham yaxshi ish. Mustaqillik arafasi masalan, haqiqatda shu millat qahramoni bo'lganlarga qahramon unvoni berildi. Tushunasizmi? Bu yaxshi narsa, lekin bu bir martalik narsa. Bizde bu doimiy rag'batlantirish mexanizmi kerak. Bugun internet hayotimizni ajralmas qismiga aylandi. Hattoki diktatorlik hukmron bo'lgan davlatlarda ham diktator rejimlar sekin-asta bu yangi texnologiyani, informatsion texnologiyani o'zlashtirishga harakat qilishyapti. Nima sababdan? Chunki bunga qarshi kurashish imkonsiz ekanligini, soya bilan kurashishga o'xshagan mantiqsiz ekanligini ular ham anglab yetdi. Bugun insoniyatda eng katta qurol ommaviy axborot vositalarida. Bugun mana shu qurolga biz davlat o'laroq ega emasligimiz yoki axborot makonida kuchli psixomanipulyatsion, o'zini so'zini o'tkazadigan mexanizmlarga ega emasligi bizni eng katta tahdidlarimizdan bittasi. Bugun o'zbek jamiyatini chetdan turib olovlantirish juda oson. Va ishonavering, o'zbek jamiyatida olov yoqish uchun yillardirki sekin-sekin buni ustiga yog' hozircha olovsiz yog' sepib qo'yayotganlar bor. Yetarki vaqti kelib bitta gugur chaqilsa, yonib ketishi mumkin. Bu har xil ko'rinishda bo'ladi. Bu narsani oldini olish uchun yana bir marta ta'kidlab o'tamiz. Biz jamiyatda tafakkur tarbiyasi bilan shug'ullanishimiz kerak. Ilm, fan, yana bir marta tagini chizib aytaman. Ilm, fan rivojiga alohida e'tibor berishimiz lozim. Yillardirki aytib kelyapmiz. Bu millatning muhtaram zoti faqat ikkita. Birisi o'qituvchi, ikkinchisi shifokor. Azizlarimiz, mana shu narsani xalqni o'zi tushunib yetmasa, xalqni o'zi bu narsani anglab his qilmasa,
o'qituvchiga o'sha hurmatni bera boshlamasa, birinchi galda haqqi o'zi bera boshlamasa, bu sohalar rivojlanmaydi. Mana biz o'zingiz o'yling, bir oddiy inson, ha? Uni kamchiligi bordir, xatosi bordir. Uni ming yomon gapiring, kamchiligini ko'rsating, ha? O'sha kamchiligini to'g'rilaydi, boshqa kamchilikka yo'l qo'yadi. Ammo lekin o'sha insonga hurmat bilan munosabat qilsangiz, ha? Kibar bir münasebet verseyiz, medeniyetli bir münasebet verseyiz, uzundan üyeledi. Hatta hareket eden üyeledi. Köçede hata kılıçtan korkadı, işi de hata kılıçtan korkadı. Yani yaşlılık fakat yaşlılık getirip çıkardı. Yavuzluk hemişe yavuzluk getirip çıkardı. Bunlar sana hiç kaçan unutmasız gerek var. Halk kaçan ki okutuvçilerge bana şimdi muhtaramı sıfatı da münasebet şekillendirse, devlet hem şu münasebeti şekillendirişke hareket kılardı. Bizde umuman her işke devlette aybdar kılıp korsatış adetke eylengi. Taassuf ki adetke eylengi. Lekin bitti narsani unutmasligimiz kerak. Bizge bu yakadı mı? Yok muydu mı? Tan alamız mı? Amimiz mi? Allah da Allah Kur'an-ı Kerim'de bir kavm uzunu halatını uzgertirmek için ben onun halatını uzgertirmeyim andım. Aytken eden ki biz müşahede kılışımız, özümüzde üstümüzde işleşimiz, özümüzü özgertirişke hareket kılışımız lazım. Yoksa bütün başımızda geliyetken dertlerden, bütün etrafımızda uğrab aliyetken muammalardan hiç kaçan kurtulalmayız. Ta ki bu muammalarga asasi sebepçi özümüz. Fakat yine biz ikenlikimizi engele bitip dünyanı yemez. Özümüzü özgertirişten başlamasak muammalar karıda yaşayıp ölüp kete uğramız. İkinci bir, oşa tahdit haqida gapirdik ve muamma haqida gapirdik. İkinci bir halat var. Bizi tashvishga solayotganlarsa, bu tarbiya masalasi. Millet tarbiyası masalasi. Millet bugün tarbiya masalasida kusurga ega bo'lsa, bu davlatning bu borada qilmagan ishlarini mahsuli bo'ladi xolos. Davlat olarak biz 30 yıldır ki mevcutmuz. Ben o 30 yılda bergen ya ki bermegen terbiyemizi bugün mahsulunu koruyabımız. Devletem hiç kaçan unutmasak gerek. Eğer ki bugün 20 yaştan aşken bir balac malum bir cinayette kılıyetken bosa, bosa cemiyette, devlette, masuliyetini vakti de becermegen. İnsanlar şunu değil. İnsanın kalbi basiret değil. İnsanın basireti var. Bu basiret kasası hiç kaçan boş durmaydı. Ya bu basiret kasasını siz toldurasız, yaşlılık bilen, terbiye bilen, adab bilen, ahlak bilen toldurasız, ya ki bu basiret kasasını sizin düşmanlarınız istegeni bilen dolduradı. Sizge nispeten nefret bilen dolduradı. Bu hud düşündü, farzantgaya ait, milletgaya ait bir narsa. Bugün Özbek cemiyetini karısıyız pandemiye davrıda cüdekatta dünya mıkıyası da, dünya memleketleri cüdekatta muammalar ki düşkü giden halatı da bizde cüdeyemi yakşı otu yaptı carayanlar. Pandemiye karşı kureşke devlet yeterli şey itibar kıyı yaptı. Ha? Biz hemimiz bana internetke karın, tolup gitken. Ha? Falancayda doktorlar karamı yaptı, falancayda buna kabul yaptı, smadancayda buna kabul yaptı. Hadi bir de savun. Hani köçeye çıkıyorsunuz. Halk maske takı yaptı mı? Pandemiye tüketen yok. Erteki yatıp olsa barıp doğduğu salışı bile. Lekin özünü asıraş. Özünü özü asıraş instinkti kayırdı kolu yaptı. Bunge sebep nümada. Yani ki bunu diyeyim biz özümüzde aydılar kusur barılığını kısakka alışımız gerekiyor. Ve bu narsana ama. Bunu değil fikirleş tarzını devlet terbiye kılışı şart. Maktab dasturiga kirish kerak, bolalar bog'chasi dasturiga kirish kerak, institutlarda. Biz jamiyatda robotlarni emas, qullarni emas, shaxslarni shakllantirishga e'tibor berishimiz kerak. Va dunyoviy bilimlarni berayotgan paytda zamonaviy o'sha natijalarni hisobga olib, o'shalardan kelib chiqib ilm fanni rivojlantirishimiz kerak. Bizda eng boshqa millatlardan farqli o'roq gen degan narsamiz bor. Bizde ilim fanda, ilim fanga taşnalik, ilim fan çok kısa erişişge mayillik geni var bizde. Bütün dünya
o'sha ilm ma'rifat renessansini beshigini tebratgan ota-bobolarimizning geni bor. Tushunasizmi? Boshqa bir millatda rivojlantirishingiz mumkin, boshqa qilishingiz mumkin, lekin u genni shakllantirib bo'lmaydi. Bizda bor shu gen. Lekin biz shu genni rivojlantirmayapmiz. Uni rivojlantirishga harakat qila olmayapmiz. Bugun biz kundalik tashvishlar bilan bandmiz. Har birimiz kundalik tashvishlar bilan bandmiz. Tirikchilik degan narsa bizni inson sifatida yib bitirdi. Biz tirikchilik tashvishi orqasidan insoniylik ekanligimizni, Xudoning oldida inson sifatida yashashimiz uchun mas'uliyat bizni bo'ynimizda ekanligini unutib qo'yapmiz. Kundalik tashvishlar bizni faqatgina iste'molchiga aylantirib qo'yibdi. Bugun hayot shiddat bilan ketyapti va bu shiddatli hayotda biz qayerdamiz, kimmiz, qaysi manzilga ketyapmiz degan savollarga javobni izlamay qo'ydik. Biz oqim bo'ylab ketyapmiz. Biz borayotgan manzilimizni, ketayotgan manzilimizni, qayerga ketayotganimizni bilmayapmiz shaxs sifatida. Mana shuning orqasidan jamiyatda farzandlarda tarbiyasizligi, ayollarning xo'rlanishi, barcha muammolar mana shundan kelib chiqyapti. Be'tiborlikdan kelib chiqyapti. Ikkinchi bir tarafi bor, yana bir tarafi bor bu kamchiliklarda. Biz nimagadir qo'rqamiz. Bizda qo'rquv bor. Qo'rquv shuki, shaxsiy hayotimizdan qo'rqamiz. Menga bir ota murojaat qildi. O'g'lim chet elga, Yevropaga ishga ketmoqchi. Shuni bir gaplashib bering. Xo'p, nimasini gaplashib bering? Mana shu firma ekan. O'zingiz gaplashmadingizmi? Joyi bormikan? Anaqasi bormikan? Xo'p, ko'chaga chiqazmasmikan? Yaxshi ovqat berarmikan? Men oxir aytdimki, aka, hayot bu bir risk. Allohga tavakkaldan iborat. Agar siz aytgandek hamma sharoiti zo'r bo'lsa, zo'r bo'lsa, o'sha yevropaliklarda o'zi ham ishlayverardi. Ya'ni biz risk qilishdan, yangilik qilishdan, yangilikka Allohga tavakkal qilib ish qilishdan qo'rqamiz xolos. Mana bu qo'rquvni vujudga keltirgan qanday omil bo'lmasin, men bitta narsani bilaman. Qo'rquv insonning birinchi raqamli dushmanidir. Chunki qo'rqqan odam xato qiladi, qo'rqqan odam xiyonat qiladi. Qo'rqoq odam jasoratsiz bo'ladi. Taraqqiyotda esa faqat jasoratli insonlargina vujudga keltiradi. Taraqqiyot jasorat mahsulidir. Jasorat esa tavakkal. Tavakkalga, Allohga tavakkalga asoslangan. Bugun biz yashashdan qo'rqmasligimiz kerak. Bugun biz tavakkal qilishdan qo'rqmasligimiz kerak. Ammo tavakkal qilgan insonni ham, jamiyatni ham ishongan bir haqiqati bo'lishi kerak. Bizga, millatimizga bugun suyanadigan, ishonadigan, orqasini bemalol suyanadigan bir haqiqat kerak. Bir g'oya kerak. Toki mayli men yashayman, hatto muvaffaqiyatsizlikka erishsam ham, mana shu haq yo'lda men kurashib, vafot qildim deb bemalol o'sha yo'l uchun harakat qilishi lozim, qo'rqmasligi kerak. Bugun kun nima bo'lyapti? Bugungi kun bizni tashishimiz faqat pul ishlaylik, bugunimizni, qornimizni to'ydiraylik, o'g'limizni uylantiraylik, qizimizni yerga beraylik, ertaga xudo poshsha, albatta ertaga xudo poshsha. Ammo maqsadsiz, dastursiz yashayotgan bir odamlarga o'xshaymiz. Tushunasizmi? Eng yomoni, mana shu maqsadsiz, dastursiz yashayotganlar bolalarini va ayollarini qurbon qilishyapti. Hayotda maqsadi yo'q, tushunib yetmaydi va maqsadsiz inson yonidagiga qadr bermaydi hech qachon. Chunki ma'lum bir yo'lga ketayotgan manzili aniq inson yo'ldoshini qadrlaydi-da. Manzili aniq bo'lmagan odam yo'ldoshni qadrlamaydi. U hayot yo'llarida daydib o'tib ketaveradi. Bizni ezayotgan narsa, uchinchi bitta narsa erkaklik tarbiyasi. Farzandlarimizda erkaklik tarbiyasi. Bilasizmi, erkak o'qituvchilarda maktablardan ketib qolishi natijasida bizda yig'lamsiragan, xotinlarga o'xshab janjal qiladigan bolalar shakllandi. Jasoratsiz bolalar shakllandi. Nimaga erkak o'qituvchi ko'rmagan, erkak ustoz ko'rmagani uchun bu narsalar bo'ldi.
Bugün erkek o'qituvchilarni maktabga qaytarish şart. Erkek tarbiyasini olgan o'g'il bola boshqacha bo'ladi. Bugün ana shuning natijasida o'zini ayoli bilan erkek sifatida emas, o'zini ayoli bilan xuddi xotin kishiga o'xshab janjal qiladiganlar. Xuddi ayolda ayolga nafrati kabi kuchli bir nafrat tuyadigan erkaklar paydo bo'ldi. Gulnoza ismli singlimiz murojaat qildi. 2 marta turmush qurgan, ajrashgan 3 bolasi bor. O'zbek jamiyatida eng yomon narsa, 2 marta ajrashdingizmi, sizni nomingiz fohishaga chiqib qoladi. Bu dahshatli faktor bu. Voy, bu insonning hayotida nima bo'ldi? Birinchisida baxti chopmagan, ikkinchisida baxti chopmagan. Rahimga muhtoj, shafqatga muhtoj ayolni jamiyat battar loyga botiradi. Nafratini ko'rsatadi, o'zidan uzoqlashtiradi. A bu nima bo'ladi ertaga? Bu ayolning taqdiri nima bo'ladi? 3 bolaning taqdiri nima bo'ladi? Bu vaqtda hech kim o'ylab ko'rmaydi. Va eng yomonini qarang. Ikkala er ham haliga bolalarning pulini to'lamas ekan. Uyam ko'maydi. Bu murojaat qilyapti. Menga qonuniy haqqimni olib beringlar deb mas'ul tashkilotlarga murojaat qilyapti. 2 yildirki bir tiyin undirib berishmayapti. Bechora birovni uyida ishlaydi. Ibodatda boshqasi hammasi joyida. Lekin erkak mas'uliyat. Endi bitta narsa. Men namozxonlarga til tekkizmoqchi emasman. Men aynan shu 2 erkakka aytmoqchiman, murojaat qilmoqchiman-da. Siz Xudoning uyiga borib ibodat qilar ekansiz, eyvalloh. Lekin siz ibodat qilishdan tashqari eng az maqsad faqat ibodatmi yoki Xudoga bir yoqishmi, Xudoning aytganini qilishmi? Siz nimaga farzandingizning pulini to'lab bermaysiz? Ertaga Xudoning oldida nima deb javob berasiz? Siz dindor emas, siz dinchi bo'lib qolibsiz bo'lmasa. Ya'ni boshqacha buni tushunish mumkin emas. Bilib qo'ying. Qaysi din bo'lsin, qaysi zamon bo'lsin, farqi yo'q. Sharafsizlikda oti sharafsizlikdir. Nomardlikda oti nomardlikdir. Yaxshilikda oti yaxshilikdir, yomonlikda oti yomonlikdir. Erkakni tabiat tomonidan, Alloh tomonidan buyurilgan vazifalari bor. Qaysi dinda bo'lishdan qat'iy nazar, qaysi millatdan bo'lishdan qat'iy nazar. Va bu mas'uliyat, bu majburiyatlar bajarilmasa ekan, erkak aybdor bo'ladi, erkak gunohkor bo'ladi va buni badalini og'ir to'laydi. Bu tabiat qonuni. Alloh taolo sabablar dunyosini yaratdi. Bu dunyo sabablar dunyosi. Bir ish qilasiz, uni sababi o'zining sababidan bir natija keladi. Ya'ni kechirasiz-u, hammamiz ham ibodat Ha, meni ishim yurishmayapti. Ye, meni ishim yurishmayapti deb ish urush izlash o'rniga, o'zini o'qqa, cho'qqa urushni o'rniga borib, faqatgina masjidga kirib olib, nima qilsam ekan, nima qilsam ekan deb o'tirishda mantiq qani bu yerda? Musulmon odam bunaqa bo'lmaydi, musulmon odam shartli bo'ladi. Ahdiga sadoqatli bo'ladi. U izlaydi, u imkon izlaydi, u hech qachon o'tirib qolmaydi. Afsuski men aytgan mana bu misol bugun minglab mana shunday erkaklarimiz bor. Taassufki. Va bu erkaklarni siqishtirib chiqadigan jamiyat emasmiz. Bu erkaklarni tanbehlaydigan jamiyat emasmiz. Bu erkaklarga chora ko'radigan jamiyat emasmiz. Bunda har birimiz aybimiz bor. O'sha erkaklar ham qaysidir davralarda to'g'rida o'tirar. Nima uchun o'sha davralar aytmaydi? Ey, 3 bolani nonga zor qilib, ayolini bunday kechayu kunduz 24 soat ishlashga majbur qilgan nomard deb aytmaymiz. O'zimizcha andisha deymiz, menga nima deymiz. Bilib qo'ying, menga nima deyish bu jamiyatni bitiradi, menga nima deyish bu davlatni bitiradi. Hamisha shunday bo'lgan. Bugun bizda menga nimachilar ko'payib ketdi. Taassufki ko'payib ketdi. Men aralashmayman. O shaxsiy hayoti. Ya, unda nima bo'ladi? Vatan nima bo'ladi? Millat nima bo'ladi? Va bugun umumiy qilib aytaman. Va bugun biz farzandlarimizga jasorat o'rgatmas ekanmiz, erkak o'qituvchilarni qaytarmas ekanmiz, sharafsizlikka, mas'uliyatsizlikka bee'tibor bo'lar ekanmiz, menga nima deb yashar ekanmiz. Ha? Davlat mafkuraviy ishga jiddiy e'tibor bermas ekan, bizning oxirimiz falokat bo'ladi. Har qanday demokratik huquqiy davlat quramiz demaylik, boshqa demaylik. Endi o'zingiz tasavvur qiling, ha? U farqi yo'q, qanaqa jamiyat bo'lishingizdan qat'iy nazar. Demokratik huquqiymisiz, liberal demokratmisiz, ha?
anarxiya bo'ladimi, diktatura bo'ladimi, farqi yo'q. Agar jamiyatda qonunlar ishlamasa, ularni jimjimadorligidan nima naf? Agar ular ishlamasa, nima naf bo'lishi mumkin? Mana bitta sizga oddiy misol keltiraman. Men faqat o'zimizni jamiyatni nazarda tutmayman. Men umuman bir tasavvur qiling, bir davlat. Tasavvur qiling bir davlat. Unda bitta mahkama, sudya o'tiribdi. Ha? Bu yerda prokuror yomonlayapti, bu yerda advokat himoya qilyapti. Bu yerda guvoh kelib haqiqatni gapirsa-da, sudya buni inobatga olmasa, sudya buni eshitmasa, uni hukmini adolatli deb bo'ladimi? U yerdagi mavjud qonunlarni adolatli deb bo'ladimi? Ming adolatli bo'lsin. Qonunlar ming marta adolatli bo'lsa ham, davlat mexanizmi qonunlar ishlashini ta'minlamasa, u yurtda hech qachon adolat bo'lmaydi. Adolat faqatgina haqqini berish, haqqini olib berish degan narsa emas. Adolat biror bir mazlum bo'lishiga yo'l qo'ymaslikdir. Adolat zolimning qarshisiga chiqish va zolimga sen zolimsan deyish va zulmini tugatish adolatdir. Quruq zolimsan degan bilan ish bitmaydi. O'z zulmga qarshi kurashmasangiz uning foydasi yo'q. Istalgan jamiyatda shunday. Alloh yordamchimiz bo'lsin. Tamom.